gol bo'lishi mumkin do'stlar. Shunday ekan, mana bu o'yinning ahamiyati juda ham yuqori hisoblanadi. Har ikki jamoa vakillari chiqib berishmoqda. Ekranlaringizda esa ashaddiy muxlislar va ular hisobni taxminan yozib qo'yishgan o'z versiyalari bo'yicha 1-0, 2-0. Yaxshi niyat qilish albatta yaxshi va bugun Farg'ona qiziqish ancha yuqori. Bugungi o'yinni boshqarib boradigan hakam Rustam Lutfulin ekranlaringizda, ikki jamoa sardorlari ham shu yerda. Ko'rishimiz mumkin Javohir Qahramonov hamda Lutfullo To'ray. Har ikki futbolchi menimcha ko'pchilik juda yaxshi biladi, ayniqsa Lutfullo To'rayevni. Va men endi bevosita qolgan rasmiylar bilan sizni tanishtirib o'taman. Demak, Lutfullinga qanotlarda Husan Xudoyberdiyev hamda Islomjon Nosirov yordam beradi. To'rtinchi hakam esa Umidjon Rahimjonov. Bizda VAR uchun ham mas'ullar bor. Kecha Farg'onadagi uchrashuvda bosh hakam sifatida olqishlar bilan kuzatib qo'yilgan Akobirxo'ja Shukrullayev bugun bizda VAR uchun mas'ul. Zo'r o'yin bo'lib o'tdi. Ham jamoaviy futbol nuqtai nazaridan Navbahor jamoasi ikkinchi taymda, birinchi taymda Paxtakor jamoasi chiroyli o'yin ko'rsatdi va butun o'yin davomida ham Adhamzoda uning uzatmasi va zarba berilishi mumkin. Kim beradi shu zarbani? Himoyachilar va bayroq ko'tarilmoqda. Bu yerda darvoza ichiga to'p kirib ketgandi, ammo linesman bayroqni ko'tardi. Va hakam VAR'dagilar bilan muloqot olib boryapti. Kecha Namanganda bosh hakam sifatida ishlagan Akobirxo'ja Shukrullayev. Xo'sh. Yo'q, davom etamiz. Birinchi qaror o'zgarmadi, ya'ni mana vaziyatni diqqat bilan ko'ramiz. Demak, chiroyli o'tib ketdi. Hozir So'g'diyon jamoasi vakillari Qahramonovdan qayta pas va zarba. Noaniq. Ulug'bek Qoshimov gol muallifiga aylangan. Bizda ham xavfli vaziyat. Zarba berilishi mumkin. Adhamzoda ochilmoqda. Mana zarba va noaniq. To'p tegdi raqibga demoqda hozir. Kutdi, ya'ni Nikapadze kutdi. Hammasi joyida edi. Takrorlar qani ko'ramiz. Mana to'xtatib oldi. Adhamzoda yaxshi pozitsiyada edi. Mana shu soniyada ohista tashlab qo'ymoqchi bo'ldi. Chiroyli harakat bilan. Ammo o'xshagani yo'q. Mana bu rakursdan yaxshiroq ko'rinadi. Hop. Tegma. Hakam haq menimcha. Doriyev aniq uzatma. Qahramonov ancha o'tkirlashib ketdi burchak. Endi qiyin. Olis masofadan balki urinib ko'rsa bo'lar. Mana zarba va yo'q, nomi shunday shakllantira olmoqda bir jamoa sifatida. Farq bor. Har ikki. Oq zarba va xavfli vaziyatda imkoniyat bor. Neft jamoasi vakillari hozir chiqaribor. Chunki darvozabon qabul qilib olardi. O'tsa Milo Mitrovich qo'yib yubormasdi. Ohista kelayotgandi. To'p mana o'sha xavfli zarba. Hisob ochilishi mumkin bo'lgan holat Adhamzodadan pas va zarba muallifi Nikabad. Mitrovich qoidalarni ham buzib yuborish chiroyli o'tib ketdi. Hozir mana bu yerda yosh futbolchi Sindorov uzatma va zarba yo'llanishi mumkin. Yo'llandi. Biroz noaniq, darvozabon ham yopgandi burchakni. Ammo hujumning tuzilishi so'nggi daqiqalar uchun jamoa vakillariga olindi. Bir vaqtda yordam kerak. O'zi qo'shimcha daqiqalardamiz va o'sha qo'shimcha daqiqalarda shunday to'qnashuv yuzaga kelmoqda. Buning uchun bugungi o'yinning umumiy hozircha ortda qolgan daqiqalarni tasniflash kerak bo'lsa, mana shu ko'rayotganingiz kadrlar to'liq sizga haroratni, atmosferani, muhitni bera oladi. Bizda to'qnashuvlar o'yini bo'lyapti, kontaktlar o'yini bo'lyapti. Ayniqsa o'sha taymning ikkinchi qismi faqat shu bilan o'tdi. 5 daqiqa qo'shib berildi. 5 daqiqaning ichida ham mana hozir yuz berayotgan voqealarni ko'rishingiz mumkin. Yana Salimov. Hozir shu. Boshni ko'tardi futbolchi, lekin uzatma bergani yo'q. Biroz ortga va rakurs yaxshi bu yerdan ichkarini mo'ljalga olsa bo'ladi. To'g'ri darvozani ham, ammo bu darajada noaniq. Tarixchi mana shu jamoalar o'rtasida turli xil ko'rinishdagi o'yinlar bo'lib o'tgan. Yirik hisoblar qachon qarshi hujumlar ikkinchi raqam ostida boshladi ikkinchi taym So'g'diyona va shunday davom ettirmoqda. Olis masofadan yo'llangan zarba. Oh, qanday xavfli.
to'liq va so'nggi daqiqalarda ayniqsa yana Adhamzoda buni xavfli bo'lishi mumkin. U yetib boradi va bo'sh hudud uning oldi ancha keng, avvalgisidan ham kengroq. Jarima to'chasi ichiga kirdi Umar Adhamzoda boshini ko'tardi. Zorba va gol! Barbar Adhamzodaning yurishi gol bilan yakunlanmoqda. Hatto biroz bir necha soniyalarga darvozabon to'pni qaytargandek ham ko'ringandi, tuyulgandi, sezilgandi, ammo unday emas ekan. Stadion jonlanishini so'rayotganim takrorlab ham mana kuzatamiz. Darvozabonning qo'ldan to'p chiqib ketgan va bunda 9-chi raqamda zaxirada maydonga tushgan Ulug'bek Xochiyevning hissasi katta, qo'pollik yo'q edimi? Mana shu biroz muhokama qilindi chog'i. Mana shu muhokama qilindi. Lekin kontakt deyarli yo'q darajada, balki hozir hakam hali ham tinglayapti, hali ham ishlar tomonida mana kuzatamiz. Xo'sh, Rustam Lutfulin. Diqqat qilamiz. Qo'li bilan ham oldinga yurganini ko'rish mumkin, qo'li bilan ham, lekin ha, bu yerda Ulug'bek Xoshimov to'rt burchak chiziladi. Yo'q gol. Ha, qo'l bilan harakat. Dastlabki takroriy lavhalar, hatto sariq kartochka berilyapti. Dastlabki takroriy lavhalarda kontakt yo'qdek ko'ringandi, lekin ko'ryapmizki, yiriklashtirib ko'rsatilgan takroriy lavhalarda o'sha qo'l bilan harakat bo'ldi. U qo'li bilan borgan. Zarbalargacha borish kerak. Neft jamoasi vakillari endi o'z harakatlarini boshlashdi. To'qnashuv jiddiy, sariq kartochka hakam yaxshi ham aralashib to'xtatyapti futbolchilarni. Kerak emas hozir bizning o'yinga bunday ziddiyat. Kanotga qarab yurdi, endi esa markazlashishi lozim, xavfli bo'lishi mumkin. Ichkariga uzatma va Adhamzoda. Hayam imkoniyat bor. Kanotga ofsayddan chiqish kerak, ichkariga uzatma, zarba. Noniq. Zarba 8-chi raqamdagi Muhiddinov tomonidan berilgandi. Sharof Muhiddinov. Yelkin-yelka kurash va boshlaydi. Nazarov boshlaydi. Jamoasini oldinga boshlaydi.